taksi to'xtatib ketaylik shu yerdan. Oyoqlarim og'rib ketdi, yuraverib. Yo'q, yerdagiga kiraylik. Qayerga? Yerdagiga. Yerdagiga? Ha. Yerdagiga kiradigan bo'lsang, masalan, o'sha Buxoroning o'zida yerdagiga tiqib qo'ya qolardim. Yo'q. Moskvaga keldik, yerdagiga kirmasak nimaga keldik? Ye, ha, metroga demoqchimisan? Ha, o'qimagan. Sal qoldi xursand bo'lardim hali. Xotinim Moskvada yerdagiga tiqib ketamanmi deb. Yer. Sorasang so'ra, qo'y, ajyoniyidan.